Assalomu alaykum. Avto shahar va Zuhriddin Uz kanaliga xush kelibsizlar. 3-iyul haftaning mana yakshanba kuni yana o'sha Namangan moshina bozoriga keldik. To'g'ri Volga bozoriga o'tdik, sababi ko'pchilik so'raldi. Telefon ham qilib, Volgani ko'rsat, Volgani ko'rsat deganlar obunachilarimiz ko'p bo'ldi. Hop, sraz Volga qatoriga keldik, ko'ringlar mana Volgalarni turishini. Mana Abzorda qildik o'rtoqlar. Qo'lidan kelgancha bu bozor mana akulani mana shu akulani zo'ri deyaptilar. Mana endi chet qisqa tarif. Qo'lni mana remont qilib qo'yganman. Tayyor 2000 bersin, nima qilsin deyapti. Pul zarilagan baqa. Mana dehqon boblar, mana pikaplar, dehqonlaridan arzon mana xarid qilaverasizlar. Pikaplar mana shu zaychik bor, 29lar bor. Xullas mana arzonda mana 7.5 million ekan mana. Xullas ko'ringlar, o'tkizmasdan ko'ringlar o'rtoqlar. Ha, kimdan kim o'rtoqlar, mashina sotaman deganlar bo'lsa, e'lon beringlar bemalol. Nima deydi, Telegram raqamlar bor. E'lon beringlar. Xo'p. Shubhaftir. Bo'ldi. Xo'p, rahmat aka. Bemalol e'lonlaring bo'lsa, kimdir moshni sotaman desa, mana shu kanalga yoki Zuhriddin Uz YouTube kanaliga obzorga qo'yamiz. Bemalol mana Telegram raqamiga yozsanglar, mana videoma rasm qilsanglar, obzorda mana reklama qilib beramiz moshningizni. Xullas, solishtirib ko'ringlar, mana moshina bozorida ham odamlar jamnaqa ko'p ham emas. Shu yerga ham misol uchun 30 ming qadamning izbor qilib nima deydi? Berib mana bozorning bozor u mana onlayn ham sotaveramiz xudo xolasa reklama qilib kamida mana 5000 ta odamlar ko'rilyapti mana bitta mashinani hisobini chiqaraverasizlar mana bemalol murojaat qilaverasizlar xudo xolasa 30 ming so'mdan bitta reklamamiz chiroyli qilib montaj qilib reklamani qilamiz o'rtoqlar bemalol murojaat qilaverasizlar mana shu nomerlarga xullas vaqtlang davomay boshladik. Obuna olib qo'yinglar lekin. Boshladik. O'rtoqlar, Namangan mashina bozoridan boshlaymiz. Ko'pchilik ham mana telefonlarga chaqildi, Volga chiqar, Volga chiqar deb o'tgan hafta kelolmadik. Ishlar bilan bo'lib, mana boshlayveramiz. Mana Volga bozoriga keldik. Mana ko'ringlar Volgalarni, sekin boshlayveramiz. Mana akula ko'zimga issiq ko'rinyapti. Bu tanish desam, akamizniki ekan. Buni ko'rsatganman. Ilgari to'g'risini aytsam, olib chiqqanlar, keyin sotmagan ekan. Hozir rasxodni qildim dedingiz aka. Polni bechiqim qilib, xadavoydi. Nima qildingiz aka? Motor ham yo'g'i, oladi, hozir qayiqda minaveradi, xudo xolasa aka. Toshkentga ketaveradi. Yili nechchi edi? 98. Antifrist ekan, 98-yil. Polni remont qilib, umuman kamchiligi yo'q qilib qo'ydim uka, mana ko'ring dedim, kelishimga bo'pti aka dedim. Pulini ham aytishyapti, ikki bersin, minib ketsin, undan kami yo'q. Oxiriga tortishmayman deyaptilar. 2000 ga arziydi deyaptilar, 2000 ga mana sotdim deyaptilar, xudo xolasa. Telefon raqamlarini olamiz hozir, ungacha mashinani bir ko'rsatib olay o'rtoqlar. Xo'p, kraska bo'lgan ekan-da, kraska bo'pti. Yili 98 deyapsiz, prostoydan yozamiz, prostoy, prostoydan rullar ham prostoy. Oldi. Ana. Shayda bitadi bu dokumenti. Shayda bitadi. O'zlari bilan bitarganlar. Holatini ko'ringlar, mana holatlari ham yaxshi ekan o'rtoqlar. 2000 akanchatilni deyaptilar. Ana vidi ham yaxshi, maqtashmas. Mana Norinda obzor qilganman buni. Undan keyin olib chiqmadilarda, keyin rasxodni qilib, hech chiqim qilib, xudo xolasa deb mana pul kerak shekilli, mana olib chiqibdilar. Hop. Ana ko'ringlar. Salon holatlarimiz 31 salonlar, sijinalar. Bu 31 mashina, 31.02 deyiladi. Lekin o'sha mayitfonlar ham Pioner aka bu yo? Pioner ekan. Pioner aka ham yo'q ishlaydi deyaptilar. Yaxshi. Ana ko'ringlar mana holatlarini.
Yap yok. Tagini ko'rsatmayapsan deganlarga. Bud butun. Bud butun. Bemalol. Ustasidan kelib ham ko'rib oladi. Tekshirib turib oladi buni. Gazda temir. Temir 100 ta bu? 100 talik. 100 talik. Yap yok. Mana tagini ko'rib turibsizlar. Mana shu holatda borini ko'rsatamiz. Tak. Chaykamoslar nima aka endi? Chaykamos 5 talik qarab. Ovozlar yo'q. Chepcha bor. 5 talik korobka deyapti. 5 talik korobka ekan. Hop, mana 3102 akulamiz. Biz tilda akula deyiladi. Ana endi. Ana endi nimalar qildingiz? Bitta endi ko'rsatib bering, ta'rif bering. Zaslonga qo'yganmi? Zaslonkalar qilinibdi mana yangi. Teng chopadi, razgumi ham, toqqa chiqishi ham qayga bo'lsa. Qayga bo'lsa ketaveradi. Gaz rasoti o'ta oz. Oz. Antiprizda akkumulyator o'ldi. Buni katta yangi akkumulyator qo'ydim. Yarimtaga? Bo'ladi-da, bo'ldi. Chayan stator qo'yib qo'ydim. Chayan statorlardan qo'yib qo'yishibdi. Motor qildirib qo'yganman o'rtoqlar. Motorlar qilingan, hadoylar qilingan. Hadoylar qilingan. Ana, mana shu mashina o'rtoqlar. Yo'q, yo'q. Bo'pti aka, endi buni 2 deyaptilar. Undan kam. Men qarang Ming puli bo'lsa-chi? Yo, naqqa 2000 ga beradi. O'sha menga hozir pul kerakligi uchun. Pul kerakligi uchun. Bo'lmasa. Mahbaqacha ketyapsizmi? Yo'q, menga kuzovli mashina oldim, katta. Bo'ldi. Xo'p, o'rtoqlar, mashinaga nagalar rachet qilishim kerak. 2 bersin, minib kelsin deyaptilar. Bo'ldi, shu ekan. Telefon raqamlaringiz bering. 99. 99lik. 784. 784. 94 44. 94 44. Ismingiz nima edi aka? Mansurbek aka, o'zim rachet qilasizlar. O baliqchidansiz ha? Baliqchidan. Baliqchi mashina, baliqchidan ekanlar. Aka, bozoringizni bersin ha. Hammadan kimit, o'zingizda shayda bitadi. Bo'ldi aka, bozoringizni bersin ha. Rahmat. Navbatdagi gaz 3110, ana ko'rib turibsizlar. Nima deydi? Bo'lakcha bo'lib turibdi bu ham. Nechchi yillar ekan? 2000. 2000-chi yilgi. Pulni qancha deb aytdik endi? 35 million. 35 million kami bor. Kami bor. Kami bor. Hop, endi aka, kreskamiz tomdan past, past. Tomdan past bo'lgan. Mana ko'rdinglar, kreskasi bo'lgan. Balonlarimiz cho'tki ekan, patrullar mana bor. Chirimaydi kapotlarimiz, mana svetlarimiz. Bakoylar yonadigandan. Hop, ola ochamiz. Mana. Mikrofonni ishlamasa kerak, endi qo'yib olasizlar. Kelishi mana xarid qilinsa mana 3110 da mana zo'rini deganlar bo'lsa mana 35 million deyishyapti endi. Shulatdi endi kam bozoru narxini so'rayverasizlar. Ochingcha bitta ko'rsatib qo'yaylik. Moslarda bu mashina nima chiqib bor amaki? Chiqimi yo'q. Chiqimi yo'q. Minib ko'rishaydi, kam bo'lsa qilaylik. Yumshoqmi aka? Lyuksa. Yaxshi, 100 tami bu, nechta bu? 90 talik. 90 talik temir ekan. Bu tagi ochilmaydi, bo'ldi. Xo'p, bo'ldi endi aka, bitta anani ochib bering endi oldini. Mana. Eshiklari ham. Kirib, kirib qilib. Xo'p. Prostoy ekan qizig'i, mana prostoy motorlardan ruli gidravlik. Hop, chayan statorlardan aka, yarimtaga yuryaptimi? Akkumulyatorlarimiz ham yaxshi, yangi shekilli turishidan aka. Bo'ldi, rasxodimiz yo'qmi mashinalarda? Yo'q. Yo'q hisobida. Yo'q hisobida. Kim bo'lsa, o'g'a odam qilaramiz, ko'radi. Ko'rib bemalol. Ha, bemalol. Mana o'rtoqlar, mana ko'rdinglar. 35 million kam bor ekan. Aka endi naqd qo'lda ushaganga 30 dan tushamizmi aka? Tushaylik buni sotinga endi buni. Ehtiyot bo'ling, ehtiyot. Oba. Mana pikap. Voyda deganiku, xudo xolasa obzor qilamiz aka, ruxsat berishsa, ketib qolishmasa. Tak. 35 kam bor ekan, 30 dan tushmaydi deyaptilar. Aka, varianti bormi-ekan? Yo'q, naqd. Naqdga. Naqd. Telefonni bering aka, raqamingizni. 91. 91lik. 343. 343. 14 13. 14 13. Ismingiz nima edi aka? Mutalliq.
Mutalxona gada murojaat qilib olasizlar. Dokument hamma yo'g'ini joyda. Joyda qilib berasiz. Dokumentni qilib olib, komissiyaga qiladi. Aga, bozoringizni bersin, rahmat. Xo'p, aka. Telefon qilib ham aytishdi. U aka, 24 ton pikaplardan ko'rsating arzonrog'idan yoki o'sha hamyon boblaridan, har xillaridan sog'inib qolishibdi. Shunga ataylab, mana shu moshadan tushirib bo'lsa ham obzor qildiryapman aka. Yili nechchi edi buni? 90-chi yil gaz 24-10 da kesib, ha? Pikap qilingan holati. Mana orqalari ham mana kengina qilinib, juda hayvon tashiga moslashgan ekan aka. Xo'p, bo'ldi ko'rsib qancha devardik shaytiga? 30 million kami bor. Dokument qayta jihoz, tent bormi? Tent yo'q-ku, mashq holati. Qayta jihozga bo'lgan, bo'ldi aka. Bo'ldi aka. Mana holatini ko'rib turibsizlar. Mashinani mana kreskalari ancha bo'pti kreskagami? Bo'ldi mana. Mana balon rabochiy holatimiz o'rtoqlar. Mana ega cha zarb tekkan ekan borini ko'rsatamiz. Xo'p. Mana salonlarimiz o'sha pul topib yurgan mashina ekan aka. Aytavonni qo'yib olar ekansizlar. Saloni shu. Bozorga unaqa tayyorlanmayapti. Tayyorlanmayapti. Aka kuzov nechchi bu? Razmerini bilasizmi? Siz 2 10 oshiq shunaqa shekil 2.20 desam, ja 2.20 chalik emas. Nechta hayvon ketdi aka, toshidlangmi? Katta sigirlardan 2ta ketadimi? 2ta 3ta ketaveradi. Ana o'rtoqlar, hayvon toshiga, kamiga arava ham ulab ketaveradi. Aravasi yo'qmi o'mida? Bitta arava bo'lsa, mana aravani ham ulab ketaverasizlar. Как раз mana biznes xullas non topar deydik-ku. Non topar. Gazimiz nechta aka? 100. A? Metan propan bor. 60 tali metan bor. Hop. 85 tali anonda propan. O'rtoqlar, bu oddiy emas ekan. Metani ham bor. Metanga o'chirit bo'lsa, propanga ham ketaveramiz. Xudo xolasa to'xtamaymiz. Xudo xolasa yo'q. Gap yo'q. 60 talik metan. Propanimiz nechta? 85 talik. 85 talik propan. Yo'q. Xo'p, ana endi asosiy qismiga keldik o'rtoqlar. Mana propanniki redektor. Mana metanniki ekan o'zi. Bu qaytada joylashgan o'zi. Osidining orqasidami? Propan metan bayda. Metan bayda. Ha. Mana mayda tagida propan. Qo'yib qo'yaymi? Yo'q, bo'ldi. Bo'ldi. Bor-ku. Xo'p, aka endi motorda ayting. Motorga nima bo'lgan? Avtobus rasvoti bormi, yo'qmi? Bo'ldi. O'rtoqlar, ana qo'lini ko'rsatib qo'yay. Birinchi o'rinda mana shu eng asosiysi. Ana shu qo'li. Ana ko'ringlar holatini. Hop, mana akkumulyatorlarimiz qiynamaydimi aka, xudo xolasa qiynamaydi. Bo'ldi. Mana pul topib yurgan tayyor ekan. 30 kam bor ekan. Aka, naqdga 20 vaq bitadim. Naqd puli bor ekan. Ozgina qo'shadimi? O'rtoqlar 20 ga ozgina qo'shadi, deyaptilar. Telefon qilinglar, xudo xolasa ko'ringlar mashinani o'zlaring ko'rib, mana bahoni beraverasizlar. Bering telefon raqamingiz aka. 94lik. 94lik 153 153 4256. 4256. Ismingiz nima edi? Shuhratjon aka, murojaat qilasizlar. Aka, mabodo bir 10 million yetmay qolsa-chi? Kelishaveramizmi? Keyinroq qilib berishga? Yo'q, zarur. Pul zarur, bo'ldi. O'rtoqlar, shu 30 kam bor deyaptilar, 20 ga ozgina qo'shsinlar mana. Ketaveradi deyaptilar, Shuhratjon akada murojaat qildi, dokument hamma yo'qi bor ekan. Aka, bozoringizni bersin, ha? Rahmat. Propan, metan hamma yo'qi bor ekan. Navbatdagi mana pul topardan ketaveramiz o'rtoqlar. Bu 24.01 bu aka. Nechi yilimiz aka? 81. 81-yilgi gaz 24.01. Kesilgan qayta jihoz. Hammasi dokumenti bor. Tentga yo'qmi? Yo'q, tentga yo'q. Qayta jihoziga boram, ha? Bo'ldi, dokumenti bor deyaptilar. Ana non topar, pul topar. Ko'ringlar, like bosib qo'yasizlar o'rtoqlar. O'zim ham sog'inib qolibman mashina bozorida. Sekin-sekin davom etib ketaveramiz mana. Mashinalar turibdi, hali davom etadi. Hop.
da tez qolinglar ko'rsataman. Gaz 2401. Ana orqasi oynalarim bor. Bemalol yukni ko'rib ketaveramiz. Bu ham o'sha sigirlarga, hayvonlarga moslashgan shekilli. Bozorga moslashilgan, moslashtirilgan. Ana tagini. Suyalari butun yaplar. Bo'ldi. Pul tashib yurilgan mashina. Pul to'lib yurgan mashina, pul tashib yurgan deyman. Xo'p, mana onasi ham moslangan ekan, mana hayvonlar bemalol sirg'anmay chiqib ketaveradi. Xo'p, nechta ketdi bunga keyin? Nechta tashidlar? Xo'p, mol kattasi bo'lsa, aka bir ikkita. Uchta zo'risi qaranglar. Uchta zo'risi qaranglar. 300 kilo, 400 kilo, bu kadar, bu kadar. 500 kilo daha 3'te sıkı verildi, 500 kilo. Bir hazır. Sıkı da. 500 kilo da. Uzis taşıyız. Uzun taşıyız. Yani küçüğüne boz aledan bir 5'te sıkı verildi. 7'te sıkı verildi, küçüğüne boz aledan. Öyle 3 milyon, 4 milyon liydi. Koyular yeni getiriyor. Koyular 15'te. İki taşam getiriyor. 15'te geçiş verildi. İki lavurdu, atı. Yap yakarken bana çırayla çıktı. Bu oldu. Hop, aldı kapotunu görsek. Moslarda aka işi yok mu? Yok. Hadi oylarda ne işi var aka? Bu kapron mu? Kapron. Yüzde. Yüzde. Şu halaza gaz balonu. Oldu. Onu ne görsetemiz? Damaz faraların zor çık var aka. İşte motor işleşin ana okulu. Bu oldu aka. Hopa. Bolda, bolda aka, bolda. Çok kınıp gitmesin. Ana, ortalar, kuriler, motor diye bana yürgüzü bir işte. Bolda aka, yine buna pulun çırayla kısayız. Huda halasa, şuna kalaman digerler bosa, arzarak bosa bana kete uğradı aka, huda halasa maaşlarınız. Ne iç buldu verdi aka, yakın kıvı etin? Kuttus. Olgun kim bu? Bir dakika gelin siz hemen. Kilişedik on boysa, kilişemiz Damask'ı. Barter var. Barter var. 30 milyon kim var? Var. Aka bazar buldu mu bu benim? Yok, indi. İndi. Yakında geldik. Siz uziz dehkanısınız ha? Ortalar dehkanlar iken benim yam uzumdaki, benim yam yaptılar. Benimki benim yam dehkanlar olsa gerek. Bu oldu aka. Aka 20 ava biterdi mi? Yok. Nakit ki? Yok. Hoşardı. Gelişi orası, bol da ki. Birin telefon rakamınızı. Azan. Telefon neyini be? 90 törlük. 121. 121. 06. 06. 63. 63. İsmim Azam. Azam canım, orası dolarlar. Dokümeti zor değilse. Ege, şu kubçilik, çöpçe, variant soruydu. Telefon kılıp, menge soruydu. Variant ki, tobi yerine ege, variant değildi. Şuna kadar gelip, koyu veremiz mi? 5-6 milyon mu 7 milyon olsa koyu veririz. Ha? Boldu. Telefon rakamımızı aldım. Hami yoku dokument zor diye koyu veririz yaptı variant kem. Telefon kılıylar. Maşınlarına göre harit kılıyor ki. Bazarızı versin. Rahmet. Rahmet ki. Ortalar ateyle ben abzor kılıyor ben. Arzana'dan. Arzana'dan. Hop. Kança ki desem. 9 milyon kemi bağırdı iş yaptı. Ya ki dengeleydin. Aynen kemi gidiyor. Satmayayım ben denk için. Dengeldi desem. 7 yarımdan kemi gidiyor. 7 yarım birisin ana. Yaptı. 7 neçi ya ki bunu? 7 neçiydi kaza? 95. 95. 95. yılgi. Bu 0.29'u da. Şuna kamı? 31.029 ortalar. Kalatını kurdu. Gezleri var ha? Üstelik. Demir gezleri. Demir üstelik. Gap yok ha ki. Gap yok. Bana 7.5 milyonga 100 talik temir gaz var. Bana kuzupunu ko'rtiribsiz holatini. Endi puliga mana ama mana boplab tushibdi. Mana damaslar ham zo'r tushib qolar ekan. Gap yok. Damas var. Gap yok. Buni haligi nima deydi? Cho'chqa bo'lgan deydi, shunday qilib. Hali bizda damas yangisi cho'chqa damas nom qo'yib olgan haligi. O'shanga farasiga aytibman. Gap yok. Hop, atkırılıp bo'pti. Mana, mana balonlarımız. Mana pastalik uchun sal bosilib turibdi gana. Mashina sal ukulonda turibdi. Hop. Oching aka buni. Ichidan ochiladi ekan.
salonda bir ko'rsatib qo'yamiz o'rtoqlar, mana sidinalarni ham yangilash kerak ekan. Mana ishi bor-da endi mana. Puliga rasxod bo'lib, mana rasxodi bor ekan. Xo'p. Mana shu mashina. Hozir gazini ko'rsatib bering aka. 100 talik mana. 100 temir. Yili necha ekan buni? 2032 yilgacha. Yo'q, mana o'rtoqlar 32 yilgacha gazi bor ekan. Chaykamoz ekan ha? Chaykamoz. Voy, malades. Chaykamoz o'rtoqlar. Endi oldini ochib bering. Ko'p to'xtalmaymiz. Ham pulli mi bu? Pultu zaryat atıyordun. Ortalar bana motorlarını kapot açtı ilacısı bulmadı. Yuma geldi orası hareket kıldık. Motor yenge de köz müsün. Eke motorları kanaka bir informasyon verin gendi. Motor yemedi zor yakşı. Yakşı motorlar eke akümülatör. 95 ile akümülatör kettadan. Ural durguzadı kendi. Hop. Şu ha eke. Valla ki kança dedik? 7 yarım dediniz ya. Ha buralar neç bu maşine? 7 yarım dediler. 7 yarım ahırga kança atın yaptılar. Telefon rakam kimden? Verin la telefon rakamını. 99 lik 810 89 20. Yakimitler çeke? Joyda. Ama ya joyda. Aka, bozorlayın versin ha. Ana ortaqlar arzonidan abzor qildik. Devam etamiz. Ortaqlar 2008 yıl Euro Chrysler motor. Kreskamız? Toza. Tozasiz mana. Zaychikdan bir qiziqli ortaqlar Hoji Bobodan mana. Chotki vojibada butun mana shu tozalardan yuradi mashinani. Ana zaychi ko'rsatganman. Bir hafta oldin ham ko'rsatdim, yana bir ko'rsatib ketay. Tezlik bilan mana balonimiz o'rtacha ekan. Salon knopka Euro salonlardan, ana ko'rib turibsizlar. Konditsioneri bor deyshapti. Konditsionerlari bor ekan o'rtoqlar. Mana probegi 189408. Mana magnitofonlarimiz. Xullas, o'rtoqlar nimaki bo'lsa bor salonlarimiz cho'tki. Xo'p. Zaychi kraskasini toza deyaptilar. Ana qiziqlar. Ha, ochaylik mana uni bek aka. Gazlashmagan hali. Benzinda ekan o'rtoqlar. Bo'ldi, bo'ldi. Mana o'rtoqlar, hali gazlashmagan ekan, mana benzinda ekan. Bo'ldi. Gaz 31 105 zaychik. Opa, Chrysler motorlardan 2 tur bo'ladi. Bu menimcha abyomi. Endi bu ham ama 8 yo'lda bossangiz ham ketadida. Mana setlarni ham damida qoldirib bersa kerak, motorni ham ko'rib turibsizlar. Vahima deydiki. Xo'p. To'r yarim ming kam bor ekan o'rtoqlar. Telefon qilaverasiz, telefon raqamingiz berib yuboring. 90 751 3102. 90 nechilik? 90. 90 lik ekan. Mana telefon qilaverasizlar o'rtoqlar. Mana ham sizdan ha. Nechi yili buni? 93 31029 mana ya. Shayda bitadi hajmi bormi? Shayda bitadi. Mana puliga qancha bor? 22 million kami bor ekan. 22 dediniz ha? Salon 31 qilinibdi. Salonda 31 linonimlar bor, sidini jihozlar qilinibdi. Mana salon 31 ekan. Hop, magnitofon qo'yib olasizlar. Mana shu salonlardan. O'z yaxshi.
arka salonlarımız, arkalar sicinalarımız. Bunun gazı var ha? Gaz yenge mi? Nişte yüzde? Yüzde li bu oldu. Musumuz ge prastoydan gel muslarımız. Avaz yok. Aldana açı verin aldana. Ya açı hak edecekiz. Motorlar az kötü yok ha? Yok. Ana kullarını kurtuşlar. Kabullar ne yok? 22 milyon kamera var. Xitoy statorlardan. Ana shu holatda o'sha 90 lik. Yo, 90 lik 751 31 01 ga telefon qilib rasochi bo'ldi. 22 milyon kamera bor aka. Dokumentlar ham yo'q zo'r ha. Bo'ldi, bozoringizni bersin. O'rtoqlar 93 yil gaz 31029 da pikap qilingan holatda dokumentlar bu ustakalardan ekan. Dokument ham yo'q. Yaxshi deyishyapti. Mana balonlarimiz. Sininonim, polik, sidini chexollar, obshivkalar. Holatini ko'rib tursinlar. 220 mi neçe de? Borta. 220'e 170. Gazımız 100'te? 100'te 2.000'e takılıyor. Temir ha? Aha. Çayan starterlar ekan. Bu mana 93 ha bu? Bu 93 ha. 93. 93. Motorlar endi kamchilik yo'qdir endi. Shunchalik olib chiqibsizlar mana. Ko'rishni ko'rib turibsizlar. Chaqa, qoqa, qolopni ko'rib turibsizlar. Balonlarni ko'rsating, balonlari yaxshi. Ko'rsatdim balonlarni ham. Aka puliga qancha buni? 3600 deymiz. 3600 kam bor ha? Ha, bor, bor. Kami bor ekan o'rtoqlar. Aytganingizdek dokumenti qanaqa bu? Dokument tayyor mana. Hamma yo'q ya, bo'lgan. Mana pikap. Ha, yuk pikap. Ko'rinyapti mana. Dokument mana aka. Xo'p, 3.5 kam bor ekan, telefon qilaverasizlar, so'rayverasizlar. Berib turing telefon raqamingizni. 94'lik 607 75 20. Mana yamsiz da ha? Neçe yili bu? Bu 94 bu. 94 puliga qancha ekan? Puli 36 milyon. 36 milyon. Bu ham o'sha dokument ham yo'q bor. Egasining nomida javob deyaptilar. Bu 94-chi. Aha. 100 ta temir balon. Balonlarımız zor ekan, kalpaklar ham yo'q. Yurib. Shunday qilib qo'yilgan, linonim, sidinichi qo'llarimiz salon mana shu holatda. Mana ko'rib turibsizlar, tezkorlikdan ko'p to'xtalmayapman. Chunki mashinalar ko'p. Obzorni tezroq qilishimiz kerak, chunki quyosh chiqib ketadi. Hozir soatimiz ham soatimiz necha bo'lyapti? Soat 8:14 bo'libdi. 9:10 gacha obzor qilib olish kerak, chunki undan oyog'i telefonlar ham qizib ketadi. Chayon statir ekan. Uzr. Chayka mos ekan, adashib ketdim. Telefonlarimiz qizib ketadi. Shuning uchun tezkorlik bilan hozir rosa kun qizigan mahal. Motorlarni ham ko'rsatib qo'yay. Marka temirdan, klassika temirdan. Ana o'zlar. Motorlar sotmaydi. Yo'q, motorlarimiz. Bu kanatka starter mi bu? Kanatka starter, chayka mos. Chayka moslar. Bo'ldi aka, bu 35 milyon 36 milyon kam bor ekan. Telefon raqamingizni bering. 93 lik 945 39 53. Telefon qilaverasizlar. Ismlari nima edi? Majidxon. Majidxonni qilaverasizlar. Aka bozoringizni bersin ha. Hop, 90 neçe ile? 92 yılı ortalar.
Gaz 31029 mana pikap. Aga o'zingizniki kim opsatyapsizmi? O'zlaring mana yurgan mashina. Qayta jihozga bo'lganmi dokumenti? Hamma yo'g'i tutga aka. Tentigacha bo'lgan. Balonlarimiz ham yaxshi, o'rtoqlar yaraveradi. Mana qalpoqlarni qo'yib. Propan ham bor, metan ham bor o'rtoqlar. Bu ham shu ekan. Metan, propan. Xudo xolosa tinim yo'q. Xo'p, mana dinonim sijinalarimiz yaxshi. Salonimiz. Xolosiz mayitofon qo'yvang, xolosiz qo'ymang. Mana endi kirishga qo'yib olsa bo'ldi ekan. Xo'p. Borti necha ekan mana o'sha ko'zi? 210 uzunligi, eniga 165 ekan. Bu ham o'sha hayvon toshi degan ekan bu ham. Ha, qaraylar o'rtoqlar bu. Yana eshigi bor. Onun içinde iki teşhiki var eken, halasız bunda mal bazarı çıkıp gitmemiz, halasız yavaş bağaca, başka nesler eken bu eşit koyu kadar eken sizler. Manoyam alınır ha da, tipersin. Tentke bugün? Tentke bugün. Dekim gel, yok. Oradalar bugün full toparlardı, bana arabalı tehkallardan köp çıkıptı. Üniversal eken, Lüboy giriyor eken bu olgamız, mosumuz kanaka mosumuz. Mosumuz prastoydan eken, bunu prapan eken. Ama edip metanı var eken, ona görüp duruşlar. Metanı ne işte, prapan ne işte eken? Metan 80 de, prapan 50 litre. Prapan 50 litre. Hooo, motorlarımıza hiçbir şey olmak ki. Azmaz Hüseyin? Yok, yapmam. Bana redüktörlerimiz, metanlıki, prapanlıki. Ana kolunu koruyorlar. Şu hareket ikken çoğu. Yok aken aki? Yok. Valla bana çayan startırdı basıp da. Akımlatıla kıynamaydı aki hafta halısa. Valla. Hanca dedik? 3000 diyelim. 3000 kama var aken aki? Nahtki hanca akitte aki? 2'den düşmeydi. Yok ya. 2'den tepesi telefonu kulağı ama aki? Evet. Çıpçı yetmiyor kasaçı. 4-5 bin yetmiyor kasaçı aki. Koy biraz bırak oraya. Verin telefon rakamınızı. 94. 94'lik. 172. 0476. İsminiz neydi? Faizullah abi. Ya ki Faizullah abi. Marjat kurulaslar. Ege bazarınızı versin ha. Hadi oylarda işi yok mu ki? Yok yakışık. Hem yok yakışık. Bazarlarını versin.